Hurmatli tinglovchilar, demak biz siz bilan yalpi talab, yalpi taklif modeli mavzusini davom ettiramiz. Unga ko'ra biz endi demak yalpi talab va yalpi taklif tengligi haqida bugun suhbatlashamiz. Demak, yalpi talab va yalpi taklifning o'zaro kesishmasi bu demak yalpi talab va yalpi taklif tengligi hisoblanadi. Bu tenglik demak makroiqtisodiy muvozanat hisoblanadi va yalpi talab va yalpi taklif tutashgan nuqta muvozanat nuqta hisoblanadi. Demak, bu bundagi demak bu nuqtada narx muvozanatli narx, bundagi ishlab chiqarish hajmi esa muvozanat ishlab chiqarish hajmi hisoblanadi. Ya'ni demak o'sha narxlarning muvozanatli darajasi deb shunday narx darajasi tushuniladiki, unda yalpi talab va yalpi taklif bir-biriga mos keladi yoki bir-biriga teng bo'ladi. Narxlarni muvozanatli darajasida ma'lum miqdordagi mahsulotlarni o'sha demak mavjud narxlarda xarid qilishga, ishlab chiqaruvchi esa taklif etishga, sotishga tayyor bo'ladilar. Bu esa o'sha ishlab chiqarishning muvozanatli, o'sha real hajmi hisoblanadi. Mana demak, o'rtadagi mana kesma bu, demak, o'sha va o'rtadagi nuqta, kesishgan nuqtalar bular muvozanatli nuqtalar hisoblanadi. Demak, shuni alohida ta'kidlash kerakki, demak, yalpi talab y chizig'i, yalpi taklif y chizig'i bilan uning kenchisi kesmasida kesishganida ishlab chiqarishning demak muvozanatli hajmi va demak o'sha muvozanatli narx darajasi uni demak o'sha muvozanatli nuqtasida kesishadi. Demak, yalpi talab demak o'sha y chizig'ini kenchisi kesma bo'ylab harakati narxlar darajasining o'zgarishi bilan kuzatilmaydi. Shuningdek, demak bevosita yalpi talab va yalpi taklifni kesishgan nuqtasi iqtisodiyot ishlab chiqarishning muvozanatli hajmi va demak narxlar darajasini belgilab beradi. Agar iqtisodiyotda to'liq bandlikka yaqin bo'lgandagi sharoitda muvozanat buzilsa, masalan, yalpi talab o'zgarishi natijasida qisqa muddatli muvozanatning o'rnatilishi intilish bir vaqtda uzoq muddat uchun ham muvozanat o'rnatilishi harakati holati yuzaga keladi. Bunda qisqa muddatli muvozanatdan uzoq muddatli muvozanatga o'tish narxlar darajasini korrektirovkasi to'g'rilanishi orqali amalga oshiriladi. Masalan, pul massasini ortishi natijasida yalpi talab ortib, deylik, qisqa muddatli muvozanat demak o'zgardi. Bunda demak o'sha deylik, muvozanatli yalpi ichki mahsulot demak o'sha nima deydi? Ortdi. Narxlar darajasi esa o'zgarmas bo'lib qoldi. Yuqori darajada demak yalpi talabning ortishi natijasida ishlab chiqarish hajmi ortadi, ammo qisqa vaqt oralig'ida ishlab chiqargan mahsulotlar avvalgi o'sha eski narxlarda sotiladi. So'ng asta-sekin ishlab chiqarish xarajatlari ortib boradi. Ortiqcha resurslar sonining kamayib borishi va ularga bo'lgan yalpi talabning ortishi natijasida ularning narxi ko'tariladi. Masalan, bunga ish haqi darajasini ko'tarishni kiritish mumkin. Ish haqi darajasining ko'tarilishi esa o'z navbatida mahsulotlar narxini oshiradi. Natijada demak yalpi talab o'sha kamayadi va iqtisodiyot o'zining oldingi ishlab chiqarish darajasiga qaytadi. Ammo endi narxlar darajasi oldingisiga nisbatan yuqoriroq bo'ladi. Demak o'sha bu demak uzoq muddatli muvozanat demak bu yerda demak o'rnatiladi. Demak o'sha yalpi talab va yalpi taklif modelini tahlil qilishdan ko'ryapmizki, oraliq kesmada yalpi talabning o'nga siljishi, ya'ni ortishi o'z ketidan ishlab chiqarish hajmi va narxning ortishini olib kelishini ko'rish mumkin. Ammo agar yalpi talab kamaysa, ya'ni chapga tomon demak siljishsa, u holda boshlang'ich muvozanat darajasiga, ya'ni qaytish mumkin bo'lmay qoladi. Nima uchun? Chunki tovar va resurslar narxi tez o'sishga ko'proq moyil bo'lib, pasayishi esa qiyinroq kechadi. Ya'ni o'sishga nisbatan demak harakatchan va pasayishga nisbatan esa noelastik bo'ladi. Shuning uchun demak o'sha ayrim iqtisodchilar bunday jarayonni xrapovik mexanizm deb taqqoslaydilar va xrapovik samarasi deb nomlaydilar. Xrapovik o'sha mexanizm bo'lib, u g'ildirakni orqaga emas, faqat oldinga siljitadi. Ya'ni narx ko'proq demak o'sha oldinga qarab demak o'sha harakatlanadi, lekin uni orqaga qarab harakatlanishi, ya'ni narxlarning tushishi sekin ro'y beradi. Buni bir qancha sabablar bilan izohlashimiz mumkin. Masalan, bunda demak mehnat shartnomalarining uzoq muddatga tuzilishi va bunday shartnomalarga ko'ra, masalan, ish haqini ma'lum vaqtgacha kamaytirishning qonunan man etilishi.
deylik ish haqlari o'rnatiladi. Demak, uni oshirish tendensiyasi mavjud, lekin uni demak o'sha pasaytirishga demak ish beruvchilar, kasaba uyushmalari norozilik bildirishi mumkin. Demak, o'z navbatida bu demak qonunni man etiladi. Xomashyo va tayyor mahsulotlar uchun avvaldan, ya'ni eski narxlar bo'yicha bitim tuzilishi. Demak, o'z navbatida bu ham agar narxlar pasaysa, demak oldindan o'sha imzolab qo'yilgan, demak qisqa muddatda bu narsa ro'y berishi murakkab. Davlat va kasaba uyushmalar faoliyatining bevosita va bilvosita ta'siri natijasida. Yoki firmalar o'sha samarali ish haqini ushlab turishga harakat qiladilar. Ya'ni malakali kadrlarni saqlab qolish va mehnat unumdorligini tushib ketmasligini oldini olish uchun demak o'sha ish haqini pasaytirmaslikka harakat qiladilar. Bu ham demak o'z navbatida xirapavik samarasini demak amaliyotda namoyon bo'lishi hisoblanadi. Yalpi talab va yalpi taklifni keskin o'zgarishi bu, ya'ni shok holatga tushishi bu demak ishlab chiqarish hajmi va bandlikning potensial darajadan keskin og'ishga sabab bo'ladi. Ya'ni mana talab, yalpi talab shoki bu pul taklifini yoki ularni aylanish tezligining yoki investitsiyalarga bo'lgan talabning keskin o'zgarishi yoki boshqa bir qator sabablar oqibatida yuzaga kelishi mumkin. Yalpi taklif shoklari esa resurslar narxlarining keskin darajada o'zgarishi, tabiiy ofatlar, turli xil demak o'sha kasalliklar va buning oqibatida iqtisodiy salohiyatning kamayishi, kasaba uyushmalar faoliyatining kuchayishi, qonunchilikdagi o'zgarishlar, masalan atrof muhitni himoyalashga xarajatlarni oshishi bilan bog'liq va boshqa salbiy o'sha oqibatlar yoki boshqa sabablar oqibatida masalan taklif keskin o'zgarib ketishi mumkin. Demak yalpi taklif modeli orqali demak o'sha bunday shoklarni iqtisodiyotga ta'sirini davlatning bunday shoklar ta'siri ostida ro'y bergan iqtisodiy tebranishlarning oldini olishga qaratilgan barqarorlik siyosati samaradorligini, shuningdek ishlab chiqarish hajmi va bandlikning avvalgi darajadagi muvozanat holatini qay darajada tiklaganligini baholash mumkin. Masalan, taklif shokining salbiy ta'siri umumiy narxlar darajasining oshishiga va ishlab chiqarish hajmining kamayishiga sabab bo'ladi. Agar hukumat va Markaziy bank bunday sharoitda hech qanday tadbir ko'rmasa, u holda iqtisodiyot yangi vaziyatga moslashadi. Ishlab chiqarish va bandning potensial darajaning past bo'lishi sharoitida narxlar darajasi asta-sekin pasayadi, bandlik va ishlab chiqarish darajasi esa endi avvalgi holatiga qaytadi. Va hokazo demak o'sha xulosa qilib aytish mumkinki, yalpi talab, yalpi taklif modeli yordamida bozordagi vaziyat, uning tebranishlari, shok ta'sirini, davlatning iqtisodiy siyosati oqibatlarini va bozor mexanizmlarining ta'sirini baholash mumkin bo'ladi. Bevosita demak bu davlatning barqarorlashtirish siyosati orqali amalga oshiriladi. Ya'ni bu iqtisodiyotda o'sha shoklar kelib chiqish sabablarini yumshatishga hamda muvozanatni tiklashga qaratilgan chora-tadbirlarda hamra bo'ladi. Bu budjet soliq siyosati, pul kredit siyosati, tashqi savdo siyosatlari orqali amalga oshiriladi. Bu chora-tadbirlar haqida demak makroiqtisodiyot fanining keyingi mavzularida batafsil ma'lumotga ega bo'lamiz. Hurmatli tinglovchilar, demak o'sha yalpi talab, yalpi taklif modeli bo'yicha mavzusi bo'yicha o'rganishimiz kerak bo'lgan ma'lumotlar shulardan iborat. Demak, keyingi mavzularda demak yangi bilimlarni o'zlashtirguncha salomat bo'ling.